Aytdi. Menga emas, bu yoqqa savol bering, menga nima deysiz? O'rtoqlar, Qumqo'rg'ondan chiqargan Gipkamen xonadonimizga kommentariyalar kelgan ekan. Umid aka, nima uchun 90-95 mingdan qilinyapti? Sifati boshqami yoki bularda qilinish jarayonlari boshqachami? Mahsulot qanaqa deb qiziqish bildirganlarga, albatta, bu qiziqishlaringiz o'rinli. Biz bugun Denov tumani Oxunboboyevdamiz, ya'ni Qorako'z mahallasi. Ko'rayotgan bo'lsangiz, usta akalarimiz kecha ishni boshlashdi. Ya'ni bu fasadimiz xonadon egasi tanlagan oqqa qora rangda asosan. Hozir bu fasad turi haqida qisqacha To'lqin akamizni o'zi men ma'lumot beraman, o'sha savollar yuzasidan deb aynan bizni chaqirishdi. Videoni kuzatib boring. Malol kelmasa bitta layk bosib, fasad qildirmoqchi bo'lsangiz, bu haqida, ya'ni gipkamen mahsuloti haqida o'ziga kerakli javoblarni olasiz. Boshladik videomizni. Assalomu alaykum, To'lqin aka. Assalomu alaykum, Umidjon, qalaysiz? Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Yaxshi Ishlaringiz yetib keldilaringizmi? Rahmat. Avvalambor assalomu alaykum, Umid Rashidov kanali obunachilari hamda kuzatuvchilari. Mana bugun Umidjon bilan Denov tumaniga keldik. Bu yerda bitta uyimiz xuddi shu gipkamen mahsulotlarimizdan qilib beryapmiz. Hozir ustalar ishlash jarayoni ketyapti. Denov tumani Oxunboboyev, Qorako'z mahallasi. Qorako'z mahallasi ekan. Endi ayrim kommentariyalarda berilgan savollarga javob berish uchun bugun syomka jarayoniga keldik. Ha, shu uchun birinchisi bilan ikkinchisini sal orasini yaqinroq qildik. Yaqinroq qilib, shu ko'proq ma'lumot berish maqsad. Endi sizga berilayotgan savollar, menimcha, shu narx navo bo'yicha ko'proq Shunday. savollar berilyaptida. Bizda gipkamenni oldin ham aytib o'tganmiz, yana ham takror takror aytaveramiz, o'zingiz ham xabaringiz bor. Bizda narximiz 90 ming, 95 mingdan hali tushmadik. Yangi yilda o'zi bilan bir aksiya beruvdik, 10 ming arzoniga, o'zining расход iga ularni ham qilib berdik. Bizda narx 90-95 bo'lganining sababi, bizda texnologiya boshqada, misol, ishlab chiqarish российский texnologiyada ishlaymiz и sifati ham bizda umuman boshqacha. Bu гибкий камень boshqa joylarda ham bor, гибкий камень deyiladi, qayerdadir arzonroq 5000, 10 000 ishlayotganlar ham bor, topiladi, ular ham yo'q emas, lekin uniki ham гибкий камень, bizniki ham гибкий камень. Гибкий камень nomi bo'lgani bilan uni sifat darajasi borda bu yerda, tushundingizmi? Bu yerda, misol, ishlab chiqarish jarayonida qo'shiladigan seriallar bor, клей lari bor, клей larga qo'shiladigan o'zini ximikat seriallari bor, uni qanday jarayonda qo'shiladi, qancha miqdorda qo'shiladi, hammasini hisob kitobi kelib chiqqan holda bizni narximiz shunga kelib taqalganda. Endi har tomonlama aytish mumkin, bemalol ayta olamiz sifatini. Shu narxiga yarasha bizda sifat shunaqa bo'lgani uchun bizda narx 90 ming, 95 ming. Endi ayrim joylarda bor, san kim, biz o'zimizga ham telefon qilgan mijozlarimiz fikr beryapti, falon joyda, piston joyda 80 mingku, 85 mingku deb bildiryapti fikrlar. Ну mayli, uni ixtiyoriy, undan qilsa ham, bundan qilsa ham ixtiyoriy, lekin har kim o'zini ishiga javob beradida. Shunda. Biz ham 80 minglik qilib chiqarib bersak ham bo'ladi, sababi bundan keyin qisishimiz kerak ozgina qayerdandir. Shunday. Unaqa ishni biz qilib ko'rmadik, qilmaymiz. Undan ko'ra shu boriga baraka qilib, чисто ishlayveraylik, качество ni tushirmay, shuni shu ham yetadi deb biz unaqa ish qilib ko'rmadik. Bu xonadonimiz necha kvadrat? Bu xonadonimiz hozir bu ko'cha qismi, ichkari qismlari ham bo'ladi, 110 kvadratmi, shunday. Kecha boshlashdi, mana bugun yopishtirib boshlabdi. Mana bu шлакоблок mi, пеноблок mi? Bu шлакоблок edi, mana bu забор i шлакоблок ni ustidan hali bir ozroq ishlov berib, nima qilib qo'yibdi, yana кафельный клей tortiladi. Ha, hozir bir слой. Штукатурка bo'lmaganda bu. Ha, shunday кафельный кафельный. клей shunday tortib qo'ygan, ha. Ha, ichkari tomonlari ham bo'ladi bu uyimizda. Mana shu пеноблок ham xuddi mana shunday bo'ladida, ha, ustidan tortiladi. Пеноблок ka mana shunday qilib ikki слой кафельный клей tortiladida, ikki слой кафельный клей ni ikkalasini o'rtasida setka qoladi, setka qo'yiladi, setka qo'yiladida, ikkinchi слой tortilib, keyin обои yopishtiriladi. А так пеноблок ka bu, menimcha, shu гибкий камень juda лучше tushyaptida hozir, sababi пеноблок штукатурка qilib bo'lmaydi, расход i ko'p, qilgan taqdirda ham трещина tushadida. Tashaydi. Ha, tashaydi, трещина tushadi, nimaga qilsa ham baribir трещина tushadi. Bizni mahsulotimiz shu трещина ni yopish maqsad, ham egiluvchan, cho'ziluvchan xususiyatga ega, Ham hech qanaqa yengil. трещина lar bildirmaydi, ham yengil, uyga ham yengil. Yomg'irni o'tkazmaydi hechga, nam o'tmaydida devorga bu. Toshda bu. Hozir tosh, o'zini maxsus клей bilan yopishgandan keyin ustidan lak uriladi, bo'ldi, уже ichkariga ham yomg'ir tegsa ham o'tmaydida, yuzada aylanib tushaveradi yomg'ir. Zo'r. Zaxt o'tkazmaydi. Endi ko'proq shu kuzatuvchilaringizga tavsiyamiz ham, ma'lumot berishimiz, maslahatimiz ham desak bo'ladi. Endi managa nima, 4-5 so'm arzonga uchmasdan sifatli narsaga uchgani yaxshi deb o'ylayman. Xudo xohlasa, chunki bu Endi ko'proq bir yillik sifatga narsa emas. Ha, bir yillik narsa emas, 10 yil garantiya berib qilib berib ketyapti, xudoga shukur, mana. Bu yil 6-yilimiz bo'lsa, hali bironta причина bo'lgani yo'q. 6 yildan beri mana birga yuribmizku, hech qanday bir претензия bo'lgani yo'q, yo biron joyi qo'parilib qoldi yo tushib qoldi degan joyi yo'q. Mana yopishtirish jarayonlaridan ham bir ko'rsatib o'tishimiz mumkin. Mana ustalarimiz ishlab turibdi. Hormang, usta aka, charchamayapsizmi? Hormang. Mana shunaqa chizib olinadi, o'zini размер lari keltirib, devorga клей surtiladi, keyin обой ga surtiladi, keyin shunday размер ga qo'yib yopishtiriladi, bo'ldi. Ustidan полный bo'lgandan keyin bitta lak o'tiladi. Shu bilan 10 yillik garantiya bosiladi. Yo'q, вообще zo'r ekan. Mana hozir yana qayerlarda ish ketyapti? Hozir Uzunda ketyapti, keyin Denov tepasida yana bir bola degan mahalla edi, u esimda yo'q hozir. Shu Denovda ikkita, Uzunda bitta ketyapti, keyin Qiziriqni o'zida bitta bo'lyapti. Zo'r, baraka. To'rtta joyda bo'lyapti, xudoga shukur, ishlarimiz To'xtab qolgani yo'q. To'xtaganimiz yo'q. Endi orada sovuq sabab to'xtadik, to'g'ri. Shunday. Qor bo'ldi, boshqa bo'ldi. Mana, o'rtoqlar, клей ni mana shunday surtiladi. Bu o'zini maxsus клей lari. Bu mahsulot hammasi o'zlaridan bo'ladi. Xonadon egalari mana shu uzoq joylarga yotar joy, леса va ustalarni Ustalarga osh choy non, ovqatini osh beriladi, ovqati. bo'ldi. Qolgan mahsulot olib kelish, o'lchab ketish, mana tagida краска, lak, hamma narsa o'zlaridan bo'ladi. Bunday olganda faqat леса, yotar joy, osh ovqat. Osh ovqat bo'ldi. Agar Endi yaqin osh ovqat bo'lsa- любой joyda bor narsa u. Shunday, ha. Usta kelgandan keyin osh ovqat Hashar beriladi. qilsangiz ham baribir osh ovqat Ha, beradi. endi bitta леса degan nima chiqqan endi, bu леса mizni hozir biz ortib yurish не стоит bo'lib Shunday, qolgan. Ha. Sababi hamma mahallada 7000, 8000dan beryapti, hamma yerda ko'payib qoldi. Chunki u fasadlar ham ja unaqa ko'p vaqt cho'zilmaydi. Ha, endi ko'p 100 bo'lsa bir kvadratlar necha kunda bo'ladi? 5 kunda. 5 kunda. 4 kun, 5 kunda bo'ladi, xudo xohlasa. Штукатурка qilingan uy bo'lsa, штукатурка ning ustidan кафельный клей tortamiz, ustidan fonni beramiz, uni ustidan обой ni yopishtirib, laklab beramiz. Shuni hammasi shu pulni ichida. Кафельный клей ham bizning hisobimizdan, tortish ham bizning hisobimizdan, fon urish ham, yopishtirish ham, laklash ham, xullas, bitirib berish, hammasi shu pulni ichida. Faqat bitta narsa bor, o'rtoqlar, agarda devoringiz пеноблок yoki газоблок bo'lsa, narxi salgina o'zgaradi. Narxi u расход iga Unda qarab кафельный клей qo'shiladi. ko'proq ketadi. Ko'proq O'sha ketadi. tomonlarni hisob kitobini olib aloqaga chiqasizlar. Pastda nomerlar qoldirdik. Xizmatlar Surxondaryo bo'ylab, qo'shni respublikadan Tojikistonga va qo'shni viloyatlardan Samarqand, Qashqadaryo, xullas, объем iga qarab qilaveramiz, ketaveradi. Xudo xohlasa. Undan tashqari, o'rtoqlar, tunikafon qildirmoqchi bo'lsangiz ham bemalol Tunikafon aloqaga chiqsangiz, xizmatlarimiz ham bor, xudo xohlasa. Tunikafon bo'lsa ham murojaat qilsalaringiz, tunikafon xizmatlarimiz ham mavjud, tunikafonlaringizni ham qilib beraveramiz bemalol. O'rtoqlar, mana qo'ldan kelgancha sizlarga ma'lumot berdik. Yana qo'shimcha savollar bo'lsa, kommentariyada izoh qoldirsalaringiz, keyingi videolarda biz javoblar berib boramiz, Xudo o'rtoqlar. xohlasa. Assalomu alaykum. Menda bir savol borda, agar Joyidami? mumkin bo'lsa. Joyida, bo'ldi. Bering mikrofonni. Mikrofonni olib Shu savol kerak bizga. Qarang, hozir Surxondaryoda 70%, 80% uylar paxsadan, xomg'ishtdan bo'lyapti-da, qishloq sharoitida. Menga emas, bu yoqqa savol bering, menga nima deysiz? Endi eshityapti-ku. Ha, bo'ldi. Endi qarang, Men baribir usta emasman. hammasidan so'raydi-ku, nima bo'lsa ham. Xo'p. Shuning uchun qarang, devorda штукатурка da yoriq qoladida, misol uchun. Nima yoriq qildirgan bo'ladi. Штукатурка qilsa ham devorda yoriq Shunday, ha. chiqadi. Nima fasad qildirsa ham chiqadi. Shunday. Bu bunda chiqadimi, yo'qmi? Shu qiziqda. Yo'q, bunda chiqmaydi. Men ham uyimga qildirmoqchiman-da. Yo'q, bunda chiqmaydi. Bunda devorda мелкий трещина lar deyiladida. Мелкий трещина lar deganda shu штукатурка ni o'zida paydo bo'ladigan трещина lar bo'ladi. Bu misol, mana шов imiz hozir 1 santimetr bo'lganda шов imiz, u yarim santi, 0,7 darajalarda yorilib ketgan трещина larni ham bu yopadi. Кафельный клей tortib yopamiz, o'sha yoriq keyin yuzaga chiqmaydi. Yarim santidan 0,6lar, 0,7largacha bo'lsa ham yopib ketadi, lekin 1 santi, 2 santi, 3 santi devor ajrab ketadiku. Juda ajrab ketgandan keyin iloji yo'q. А так yarim santilargacha bo'lgan трещина da ajramaydi, cho'ziladi. O'zi ham cho'ziluvchan, a? Cho'ziluvchanda, cho'ziluvchan bo'lganligi sababi yopib ketadi. А так мелкий трещина lar 100% yopib ketadi, hech qanday yuzaga chiqmaydi. Chunki xarajat qiladida, misol, hamma Yo'q, uyga to'g'ri, xarajat to'g'ri qilgandan keyin savol, to'g'ri трещина savol. chiqqandan keyin u foydasi yo'qda. Ha, Faxriddin yuzaga aka chiqib like ketgandan bosib keyin qo'yishdi. Turib hozir Yaxshi kallaga ko'rib Og'riqli boradi. savolni aytdilar. Bo'ldi, gap yo'q. O'rtoqlar, yana bitta masala. Ko'pchi aytadi, Umid, telefon ko'tarmaysiz deydi, mana qarang. Hozir съёмка ni boshladik, 10 minut съёмка bo'lmadi hali. Shunday. 20 ga yaqin telefon keldi. Operatorimiz, adminimiz operatorlikda, men съёмка da, mana izi uzilgani yo'q. Imkon qadar mana. Javob berishga harakat qilyapmiz. Orada 1 minut vaqt bo'lsa ham telefonga javob beryapmiz. Uzr so'raymiz. Chunki bir kunda ikkita, uchta syomkada bo'lamiz. Shu uchun imkon qadar agar ko'tara olmay qolsak, Telegramdan yoki SMS yozingizlar, qaytib chiqamiz. Barchaga katta rahmat kuzatganlaringiz va to'g'ri tushunganlaringiz uchun. Imkon qadar aytganimiz o'sha savollar bo'lsa, kommentariyada yozasiz. To'lqin aka, sizga katta rahmat. Mayli, sog' bo'lasiz, Keyingi omon ishlarda bo'lasizlar. Nasib. Hammaga omad ishlariga. Ko'rishguncha. E'tibor uchun rahmat. Imkon darajada sifatga ko'proq e'tibor berib ishlagan Xudo odam xohlasa. yaxshi. Mayli. Mayli, sog' bo'lasizlar.